O'zbek shou-biznes olamining yorqin vakilasi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, taniqli xonanda Yulduz Usmonova haqida noxush xabarlar e'lon qilindi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videomiz ostida bir dona like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbek xonandasi Yulduz Usmonova 62 yoshida sport zalida haqiqiy master-klass ko'rsatmoqda. O'zbek estradasi primadonnasi nafaqat katta sahnada, balki sport zalida ham o'zining tuganmas energiyasini namoyish etib, kuzatuvchilarni hayratda qoldirishda davom etyapti. 62 yoshli san'atkorning kutilmagan a'lo jismoniy tayyorgarligi ko'pchilik uchun chinakam motivatsiyaga aylanib ulgurdi. Gap shundaki, xonandaning yaqinda sport zalida o'ta murakkab jismoniy mashqlarni bajargan holatlari barchani tom ma'noda shok holatiga tushirdi. Kuzatuvchilar va hamkasblar 62 yoshda inson qanday qilib bunday og'ir mashqlarni osonlik bilan uddalashi mumkin deya hayratini yashira olmayapti. Chunki bu jarayon aql bovar qilmas darajadagi kuch, chidamlilik va mustahkam irodani talab qiladi, deyiladi xabarda.